Joriy yilning 27-sentyabr kuni soat 20:00 Toshkent shahar Uchtepa tumani 35-chi uy qarshisida 2004 yilda tug'ilgan haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan o'smir Spark rusumli avtomobilni boshqarayotib o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan haydovchi 1982 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Nexa rusumli avtomobilni quvib o'tayotgan vaqtida ushbu avtomashina bilan to'qnashib boshqaruvni yo'qotgan va qarama-qarshi bo'lakka o'tib ketib qarshisidan kelayotgan haydovchi 1974 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomobil bilan to'qnashgan. Natijada Spark rusumli avtomobil yo'lovchisi 14 yoshli o'smir shifoxonaga olib ketilayotganda yo'lda vafot etgan. Ushbu avtomobil haydovchisi 16 yoshli o'smir va Lacetti rusumli avtomobil haydovchisi 46 yoshli fuqaro tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi, ya'ni odam o'limiga olib kelgan transport vositalari harakati yoki ulardan foydalanish xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga amal qilishlarini, ota-onalar haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandlarining avtomobil boshqarishiga ruxsat bermasliklarini so'rab qolamiz.